Udumdan yangicha Baraka nomli ko'rpachamizdan yangicha kolleksiya. Buni ko'rishingiz mumkin. Bu ko'rpachani ustiga o'tirgan odam ham maza qiladida, rosa yoqadi. Buni qarang. Mashalloh, juda ham chiroyli. Bu mayli, mana buni qarang. Albatta bu ko'rpachamizni ham mana shu 2026-yilga Udum trendga chiqaradi, ko'rishingiz mumkin. Sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'taman. Kamerangizni yaqin olib kelingda. Zamoklarni qarang, astari qanaqa original zamokdan qo'yib tayyorlangan mana. Buni qarang. Ichidagi jildini qarang. Asl matoli paxtalar solingan, eng zo'rlari, matosi ham juda sifatli matodan. Qovoqlari juda ham zo'r. Bu ko'rpachaning qalinligini ko'ryapsizmi? Astariga ham e'tibor bering. Yaltillagan original kadifeni originaldan qo'yib tayyorlaganmiz. Va ko'rpachamiz ustiga e'tibor bering, gullariga. Juda ham tiniq. Va albatta mana bu ko'rib turgan ko'rpachingiz ham xuddi shu holatda. Zamoklari, gullarini qarang, naqshlarini. Albatta sizga ham mana shunaqa original, asl matoli ko'rpachalar kerak bo'lsa, Udumga murojaat qiling, Udumga obuna bo'ling, bizni kuzatishda davom eting. Bu ko'rpachamizni o'ziga moslab to'rtta mana bunaqa yumshoq yostiqlari ham bor. Buni ko'ring, ichiga paxta solinmagan. Mana qarang. Mayligina bo'lib qoladi, yana o'zining holiga qaytadi. Ko'rishingiz mumkin. Bu ko'rib turgan tayyor komplektingiz 4 ta 2,5 metrlik ko'rpacha, 4 ta yostig'i 5 million 100 ming so'm.